Na Islanda matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda mas'ul shaxslar qurilish va loyiha haqida ma'lumot berishdi. Barcha savollarga Murad Buildings direktorlar kengashi raisi Murad Nazarov, shuningdek loyiha hammuallifi O'zgur Onur O'zguven javob berdi. Rasmiy ochilish marosimi qachon bo'lib o'tishi va ish davomida tadbirkorlar qanday qiyinchiliklarga uchraganliklari haqida so'zlab berishdi. Nest One turar joy majmuasi eng ilg'or muhandislik texnologiyalaridan foydalangan holda barpo etilmoqda. Bu esa ish jarayonida muhim ahamiyatga ega. Loyihaning ham muallifi O'zgur Onur O'zguven qurilish ishlari aynidan qaysi holatda ekanligi haqida gapirib berdi. Pandemiya boshlanganda biz keyingi qadamlarni rejalashtirish uchun 20 kun davomida qurilishni to'xtatdik. Keyin butun dunyoda barcha fabrikalarning ishi to'xtatilganiga qaramay, biz davlatdan maxsus ruxsatnomalar olib qurilishni davom ettirdik. Zavodlar o'zlarining bojxona organlaridan tovarlarni eksport qila olmadi. Ushbu muvaffaqiyatsizliklar tufayli biz allaqachon tugatilishi kerak bo'lgan fasad ishlarini kech boshlashimizga to'g'ri keldi. Dastlab 2021 yilning dekabr oyida ochilish marosimini o'tkazishni rejalashtirgan edik, ammo endi u 2022 yilning iyun oyiga qoldirildi. 2021 yılının Aralık sonuydu. Murod Nazarov ham o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Xudo xolisa 1-sentyabr kuni yillik 1-qavatni bitkazamiz. Mustaqilligi eng baland binoni bitkazamiz va yil oxirigacha fasad ishlari bitadi. To'g'rimi O'zgur? Inshaalloh. Bugungi kunda investitsiya va chet ellik tadbirkorlarni jalb qilish masalalari ham kun tartibida turibdi. Tadbirda ushbu mavzuga ham to'xtalib o'tildi. Xorijiy investorlar kirishidan oldin mahalliy investorlarni qanday yashayotganini qaraydi, mahalliy tadbirkorlarni. Xorijiy investorlar aqlli insonlar. O'limdan qarab mahalliy tadbirkorlar xor bo'layotgan davlatga kirmaydi hech qachon. Nimaga prezidentimiz tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlaymiz deyaptilar. Bu bilan investorlarni jalb qilishga harakatini qo'yaptilar. O'zimizni tadbirkorlarni bu yerda xor qilishsa, boshini yerga bulg'alashsa, chet eldan kelgan hech qaysi investor kirmaydi. Mahalliy biznes sohasida shunaqa ulkan binolar qurilyapti degan gap O'zbekistonda iqlim zo'r degan gap. Shundan keyin mana hozir Turkiya boshlab berdi, chunki juda ham yaqin davlatlar bizim, yaqin millatlar bizim. Boshqa millatlar ham Turkiya kirgan bo'lsa, biz ham kira olamiz deb bu katta investitsiyalarni kirib kelishiga sabab bo'ladi. Tadbirning rasmiy qismi o'z nihoyasiga yetgandan so'ng ishtirokchilar uchun bino bo'ylab sayohat uyushtirildi. Bu binodan butun Toshkentni bemalol tomosha qilib, poytaxtning eng go'zal manzaralaridan bahramand bo'lish mumkin. Dastlab biz bozorni o'rganib chiqdik va shundan keyingina qurilishni boshlashga qaror qildik. Sarmoyalar bo'yicha biz o'zimizni qulay va xavfsiz his qilyapmiz. Ko'plab qo'shma loyihalarimiz bor edi, ammo pandemiya sababli ularni keyinga qoldirdik. Endi butun dunyoda bo'lgani kabi materiallarni yig'ishda ham ma'lum qiyinchiliklar mavjud. Ayni paytda biz to'liq e'tiborimizni ushbu qurilishga qaratyapmiz, chunki bizning fuqarolar oldidagi majburiyatlarimiz bor. Tadbirda bizga berilgan ma'lumotga ko'ra, Nest One'dagi istalgan obyekt uchun 100% to'lovni amalga oshirsangiz, sizga 25%lik chegirma taqdim etiladi. Bundan tashqari, loyiha o'z yakuniga yetgach, agar xarid qilingan xonadon, do'kon yoki boshqa bir obyektni sotmoqchi bo'lsangiz, sizga 25%lik kashbek taqdim etiladi. Ya'ni, bugungi kunda xonadon, ofis yoki do'kon sotib olsangiz, qurilish ishlari tugagandan so'ng investorga to'langan summadan 25% foyda bilan ko'chmas mulkni qaytarib sotish uchun kafolatlangan imkoniyat mavjud. Ekskursiya davomida loyiha asoschilari ayni paytda osmonopar binoning balandligi 165 metrdan oshib ketganligini, bu esa allaqachon shahar va umuman respublikadagi turar joy binolari orasida eng balandi bo'lganligini aytib o'tishdi.